She'r, ikki sandiq kitobu bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq, men ketsam yomondan yiroq bo'l ohu. Chunki sen chiroyli ko'kli bir juvon, yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar-u, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibman-u, sezib turibman, ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, ayirlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoiriga vido aytishib. Bor, mening uchun ham ularga qo'l qoq, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Onam meni o'ylaydi bolam deb, o'zi uchun orzu qilmaydi, yurtni kezib shahar ko'rmagan. Buxoroyu Samarqandni qo'ying, Toshkentni ham ko'rmagan. Eh, ko'zlari ma'yus tortib qolganda, bir so'z aytolmadim men o'g'il bo'lib, sochiga oq tushib so'nib qolganda. Onam mendan nima ko'rdi?